Assalomu alaykum, do'stlar. Bugungi обзор imizda XBW modeli bo'ladi. Drongo brendidan ko'rishinglar mumkin. Chiroyli qilib ishlangan. Ikki yon tomonida дуга lari bor. O'zini maxsus oyoq qo'ygichlari ham bo'ladi. Akkumulyatori 5 ta 20 lik akkumulyator bilan jihozlangan bo'ladi. Bu skuter bitta to'liq zaryadka bilan 50-60 km yurib bera oladi. Qo'shimcha qulayliklarida yana o'zini ko'rishinglar mumkin. Kaskasi, дождевик i, боковой lari chiqadi. Telefon подставка si ham mavjud. Bu bilan telefoningizni bemalol zaryadlab ketsangiz ham bo'ladi, USB-si ham bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin. Tablolari ham chiroyli qilib ishlangan. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqishinglar mumkin. Buni narxini 6 million so'm qilib beramiz.